Oh, ertalab bo'pti-ku. Ertalab bo'pti. O, kamera yoniq ekan. O, barcha salom, do'stlar. Sizlar bilan Tommy Craft. O, xush kelibsiz mening yangi bugungi videomga. Bugun, do'stlar, qanaqa video bo'lishini bilmayman. Kamerani yoqdim hozirchalik. Hozir shlemimni olib olaman. Hamda bir ikkita oltin, bitta non va olma. Bo'ldi. Shlemimni kiyib olaman. Bo'ldi. Bu nima? A, Fly telefon qilyaptimi? Xo'p, alo, Fly. Alo, do'stim, qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi, o'zingchi? Ha, rahmat, yaxshi. Sen hozir o'zbek qishlog'idamisan? Ha, o'zbek qishlog'idaman. Shuni derazasini oldida ko'rdingmi? Qirilgan narsani. Ha, ko'rdim, nega? Shuni oldiga bir kelib ket. Boryapman, bo'pti. Aha, ichiga kirsa bo'larmikan? Vau. Ha? Qishloqmi? O, salom, qishloqi. O, Fly, senmisan? Ha, yaxshi, o'zingchi? Yaxshimisan? Ha, Flyman, tanimadingmi? Ha, bo'ldi, tanidim. Nima meni chaqirding? Ana shu binoda bir kirib chiq tekinga. Ha, mayli, o'tib chiqaman. Ha, nega mana bu yoqda temir qilib, bu yoqda anavi qilgansan, изумруд? Bu safargi temir odam olib kelyapti. Temir odam bilan kuch sinasasan. Ha, mayli. Unda men kirib chiqay, a? Ha, tezroq kirib chiqsang yaxshi bo'lardi. Yaxshi. Birinchi shartga nima? Birinchi lava va suv. Agar sen to'g'ri yursang, yutasan. Agar xato yurib qo'ysang, yutqazib, yo lavaga cho'ka, yo lavaga cho'kib o'lasan. Voy. Yo suvga cho'kib o'lasan. Ha, unda qani, ketdim. Yaxshi. Qishloqqa ochalamanmi uydan? O'zim ochalamanmi qaytib? Ha, bo'ldi, ekan. Voy, mana shu bo'lsa kerak. Unda birinchi sakrab o'tib oling. Voy. Voy, sakrab ketdim. Unda birinchi bo'lib lavani bosamiz. Uy. A, to'g'ri bo'ldi. Endi suv. To'g'ri. Suv. To'g'ri. Endi lavani bosish kerak. Lava. Lava. Balkim shunday agar yurib qo'ysam nima bo'ladi? To'xtanglar, tashlab ko'ray qani. Yo'q, bo'ladi. Endi menimcha bunga oxirgisi qaysi tashlasam, lavaga. Uy, yutdim, do'stlar. Ikkinchisi nima ekan? Parkur. Bu oson parkur. Hamma ham qila oladi bu parkurni. Voy, tushib ketaydim hozir. Vah, bu oson parkur edi-ku. Hamma qilardi bu parkurni deb qilolmadim. Oh my gosh, bu juda ham yomon. O, mana chiqdim. O, bir zumda chiqdim. Bu nima ekan? Yo'q, nima edi bu? Endi oppa. Oppa, what? Endi men bo'yib ketdim. Bular o'zi olsa bo'ladimi? Qilay qo'yarmikan? Mana bu oxirgisi. Kelib chiqdim. Fly, men oxirgi tushdim. Voh, oyog'im aniq sindi. O, sen yutding. To'g'ri, men yutdim. Sandiqda pul topib oluvdi ham oson bo'ladimi? Albatta. Keyingi raundga bu safarga tayyorlan. Yaxshi. Endi video tez tugaydimi desanglar, yo'q, hali emasligi. Video olaman. Tommy, birgina. Ha, ha, Fly. Hozir men boss qo'ysam, boss bilan urusha olasanmi? Kerakli narsalar beraman. Mayli. Qanaqa boss qo'ymoqchisan? Nether skelet. Nima? Xohlasang, Wardenni qo'y, xo'pmi? Yutib tashlayman. Bo'ldi, tamom. Undan so'ng aylanib kel. Ha, mayli, bo'pti. Unda men aylanib kelaman, do'stlar. Xo'p, qani, yurishni davom etamiz. E, polizlarim olinmaganmi? Ha, olinmabdi.